Assalamu Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Oxirgi paytda bitta masalada juda ko'p o'ylayapman. Bahsli vaziyatga tushib qoldim. Shuning uchun hozir vaziyat bo'lganiga savol bermoqchi edim. Ko'p. Olimlarni hurmat qilmaganlarni yirtib ustidan olim chiqmaydi deb aytishadi. Xo'p. Endi shunaqa savol. O'zim ham hali toliba ilmman, lekin 2 yildan beri shu universitetda dars beryapman. Endi bizani shu boshimizda turadigan bizda shu zaf kafedra deyiladi. Shu bilan ko'p masalada tortishib qolishga majbur bo'lyapman. Sababi men shu chorak stavkada ishlayman, 0,25 stavkada ishlayman, yarim stavkani ishini beryaptilar. Yo'q, mani imkoniyatim yo'q. Agar imkoniyatim bo'lsa qilaman. İmkaniyatım yok. Menga ortiqcha iş berasiz deb etsam, sen hurmat qilmaysan meni. Sen o teng odamga gap qaytarvasdan, shart qo'yvasdan deb e'tiroz qilibdilar. Men o'zim ham bu narsadan juda ham ko'p aziyat chekyapman. Ularni hurmat qilishim kerakligini, ilmlarini hammasini hurmat qilaman. Lekin o'zimni bajarishim kerak, ishdan bo'lgan ortiqchasini bajarishim kerak emas, imkoniyatim yo'q deb ayta olmaymanmi? Bu hurmatsizlikka kiradimi yoki haqqimni so'rashga kiradimi? Shuni Xo'p. bilmayapman. Xo'p, rahmat. Xo'p, savol olimlarni hurmat qilish masalasida olimlar tomonidan sizni haqqingizga agar suiiste'mol qilinadigan bo'lsa, u hurmat doirasi hisoblanmaydi. Olimlarni hurmat qilish, ularni ilmini hurmat qilish bobidan. Shaxs, insonni hurmat qilish o'zi alohida mavzu. Lekin olimni ilmi yuzasidan hurmat qilish, ilmi munosabati bilan hurmat qilishlik. Agar unga qarshi chiqilsa, o'ziga va jamiyatiga zarar berishligi haqida oyati karimalar bor. Qur'oni Karimda Tavba surasida qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahziun la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum oyati. O'shanda olimlar haqida gap ketadi. Ya'ni iymon keltirgan va ilm olganlarni Alloh taolo darajatlarini ko'taramiz degan bu oyat. Shahidallohu annahu la ilaha illahu val malaikatu va ulul ilm dedi Alloh taolo. O'zining guvohligi, farishtalarning guvohligiga olimlarning guvohligini bitta safda zikr qildi. Bu ilmni hurmatidan. İlim peygamberlerinin mirası. İlimge tana kılınsa, ecdad avladıdan yakşı insan çıkmasligi doğrusu da sahih hadisler var. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın aldıları ki Bani Temimlik. Zulhuvaysire, Abdullah ibn Zulhuvaysire degen adam kilip Peygamber aleyhissalam'ın nime dediler? İ'dil dedi. Adalet kıl dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam ge tane kıldı. O kişini tankit kılmakçı buldu özüce. Adalet kıl dedi. Baba Murat Abdülle ge okşap. Baba Murat Abdülle'ni davasını kıldı. Tankit kılışke hakkım var dedi. Adalet kıl işim doğru ki dedi. Adalet ge çakırsan bola vura dedi. Fikri de şuydu. Nima bo'ldi oqibatda? Payg'ambar alayhissalom buni avlodidan yaxshi insonlar chiqmaydi dedilar. Va haqiqatda shuni avlodidan yaxshi odam chiqmadi. Havorijlar shundan tarqadi. Keyin ulamolarga qarshi gapirishlik islom dinini zimdan hadafga olish hisoblanadi. Abu Hanifani marjuh deyayotganlar o'zlari majruh odamlar. Ushnaqa deganimiz ma'qul. Abu Hanifani nima uchun jon ko'ngildan himoya qilamiz? Bizga kaltak tegsa tegsin, Abu Hanifaga tegmasin. Nimaga? Chunki biz islom ummatining dinini roviysi emasmiz. Biz ergashuvchimiz. Roviylar Abu Hanifalar, roviylar Maturidiylar, roviylar sahobalar. Ularni himoya qilinmasa, ularni sha'niga himoyaga chiqilmasa din himoyasi yo'qoladi. Dushmanning asosiy rejalaridan biri ulamolarni obro'sizlantirish. Ya'ni ulamolarni hurmat qilish degandagi tendensiya mana shundan iborat. Endi bir odam o'zini olimligini, ilm o'qiganligini pesh qilib, sizni o'zining haqqidan, haddingizdan ortiq narsani talab qilib, buni qilmasangiz meni hurmat qilmayapsan deyishi joiz emas.
Joiz emas, u hurmatga kirmaydiki, u shaxsiy o'zini ilmidan foydalanib, suiiste'mol qilib, o'zini tomorqasida ishlatyapti. Qonuniy asoslar bor, haqlar bor, huquqlar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bir kishidan qarzlari bor edi. U kelib, "Meni tuyamni qachon berasiz?" deb Rasulullohning yelkalaridan tortdi. Kiyimlaridan. Hatto bo'yinlari qizardi. Shunda bir ikkita odam haligini uraman deganda, "Urmalaring" dedilar. Haq egasini qarz haqqini so'rashga haqqi bor dedilar. Haq egasini haqqi bor. Siz haq egasisiz. Sizga 0.25 yuklamani bajarasiz, undan uyog'i savob ma'nosida men bo'pti yordam beraman desangiz, xoh ishingiz sizi. Yo, meni haqqim, men boshqa ishim bor meni desangiz, bu sizning haqqingiz. Hech kimni sizni majburlashga haqqingiz haqqi yo'q va buni 25%ingizni tugal bajarib bo'lib ketsangiz, olimni behurmat qilgan bo'lmaysiz. Domla, men sizni hurmat qilaman, lekin bundan buyog'ida meni haddim chegaram bor, boshqa narsalarimga ta'sir qilib ketadi deyishga haqqingiz bor. Mana shu joydagi chalkashlikni ko'pchilik ya'ni suiiste'mol qilyapti. Nima deyapti? Ulamolarga tanqid qilib bo'lmaydi deysanlar, deyapti. Ana Bobo Murod Abdullaga o'xshaganlar. Ha, tanqid qilib bo'lmaydi. Tanqid qilish uchun teng bo'lishing kerak, deyapmiz ularga. Lekin siz aytayotgan vaziyatlarda ulamo ekan bu deb, u nima desa aytganini qilib ketaverishlikni ham shariat ruxsat bermaydi. Shariat uni ham aytadi, "Sen deydi, nima haqqing bor?" deydi. İlim o'qigansan, xo'p, shaxsiy tomorqangda nimaga ishlatyapsan odamlarni? Deyiladi. O'shaning uchun biz to'g'ri tushunib olishimiz kerak. İlimni hurmat qilamiz, ulamolarni hurmat qilamiz ilim ma'nosida. Ularga masalan imomlar adashgan, saroy mullasi, ular kitob yuklangan eshak, unaqa bunaqa desa, bu joyda dinga hujum bor. İslam düşmanları qila olmayotgan ish bor bunda. Buni bular qilyapti. O'shaning uchun ularga qarshi keskin gapiramiz. Uni kimligini tanimasak ham ulamolarning kimligini tanimasak ham himoya qilamiz ularni. Nimaga? Bu yerda dinni himoyasi bor. Lekin bir ulamo o'zini olimligini pesh qilib, "Sen olimlarni hurmat qil, meni tomorqamda ketmon chop" desa, yo, kechirasiz, uzr deysiz. U sizning haqqingiz, undan foydalanishga 100% haqqingiz bor. Tushunarlimi? Suhbatni birodarlar. Salomat bo'ling. Shu joyda to'xtatamiz. Barchalarga alohida tashakkur. Bugungi suhbatimizdan Alloh subhanahu va taolo bizni dunyo oxiratda o'zi ajrlantirsin. Inshaalloh yana vaqtimizga qarab alohida suhbatga nasib qilsin, yuzlashaylik, diydorlashaylik. Alloh taolo o'sha kunlarni o'zi nasib qilsin.